Barchalarga assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan Craft Nova. Bugungi videoroligimizda biz sizlar bilan просто emas qishlog'imizni ko'rsatamiz. Qishloq ishlarini qilamiz, mayda-chuyda ishlarni qilamiz. Qani bo'lmasam biz videoroligimizni boshladik. И aytgancha do'stlar, ayniqsa do'stlar, bugun bizni qishlog'imizga do'stlarim kelishi kerak shahardan. Bo'lmasam biz ishlarni qilsak ketdik, bo'lmasa qishloq ishlarini qilgani. Yo, what the heck? Kimlar bular? O! Dark Miner, nima gap, bro? O! Lord Craft, nima gap, jigar? Yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar? Nima? Yo'q, e. Senga suyunchi olib keldim. Qani? Yo, olmazmi? Nima, men senga ham sen qishloqda ishini qilasan, shunga xafa bo'lmasang ham bitta ketma olib keldim. O, ikkita bo'lar ekanda. Uh, yo'q, haydang endi. Yur uyingga. Ha, ketdim, ketdim. Bizga uy bormi? Ha, uy bor, ketdik. Birinchi uyni tanishtirib chiqaman bo'lmasa. Qaysi meni uyim? Mana uy bo'ladimi? Mana meni qo'shnim bo'ladi. E, Dark Manor. Uzr. O, sharoiti нормальный. Vau, Ey, Lord Craft, Lord Craft, sizga ham uy bor. Vau, zo'r uy ekan. Orqamdan. Bu katta uy bo'ladimi sizga? Albatta uy bo'ladi. Odatda mahalla Qani? uylarga yaqin bemalol ketdik. Lekin bu uyda jihoz yo'q-ku. Mayli, o'zim qilib olaman. Ishlar qilib bo'lsanglar, g'ir. Ketdik. Uyga kirsangiz sizlar olib kelganmiz. Stoling qani? Stol bor ekan. Mana sandig'ingga syurprizimni solib qo'yapman. Bosh tursanglar stolga men syurpriz qo'yaman. Dark Miner. Hozir. Bo'ldi, suyunchini solib qo'ydim sandiqqa. Stol ustiga qo'y. Sorry, Stol sorry. ustiga qo'y, bo'lmasa yana yerga qo'yaman. Ha, qo'yaver, yer toza. Ana. Bir ikki marta ezganmiz xolos. O, to'rt. Nima, digar bu birga bo'lganimiz nimasi bilanmi? Ha. O, zo'r. O'zim suyunchimni sandiqqa solib Va bilmasdan, va ezib qo'yibman bilmasdan. Yeb qo'ymanglar, bo'ptimi? Suyunchim yoqdimi? Ha, yoqdi, yoqdi. Meniki ham sandig'imda. Uuu, rahmat. Yaxshi, Dark Miner. Xayr, yana ko'rishamiz. Ha, ertaga men charchaganman. Ertaga ko'rishamiz. Osmondan oldida kelyapti. Mijota. Ey, Nova, Nova. Ha. Jicha ovqating bormidi? Men ovqat olish esimda. E, tort bor, tort. Ha, bitta yeb olay. Ketdik, ketdik. O'zing boshla. Ketdik, o'sha tort yeb. O, rahmat. Ya, hammasini yeb qo'ydim, uzr. E, mayli, yoring, yoring. Osh bo'lsin, qani eshikni yopingchi. Ketdik. Aylanib, Bitta Lord yoniga boraylik. E, uzr. Lord Craft ketdik, aylanib kelamiz. O'shada Qishloqlarni ko'rib, mana Eshmatgil bo'ladi, tanishinglar. Gul. Uzr. Dark Miner tanyapsangiz. E, menga kallasini bikyapti. Ye, ye. Qayerga kelib oldinglar, kelinglar, bu yoqqa chiqinglar. Ye, ye, ye. Qotillik, qochdik, qochdik. Negir qildi-yu u hamma ishni. Ko'rganimda pishiramiz, ketdik. Men yashinib oldim. Katta binomi? Katta bino. Hozir mana ko'rsatamiz, ana bitta negir yashaydi. Lord Craft уже ketdi, давай. Ketdik Lord Craft chiqamiz. Yo'nida bitta qishloq cho'milyapti. Qaysi qizcha? Buni qaranglar, ko'l tomonga. Mana kalla tashlab beraman, ishonmaysizlarmi? 1 2 3. Huu, mazza bo'ldi. Давай. Ba ba ba. Iu! Iu! Qani ko'raylikchi, Lord Qara, Craft qara. siznikini ham. Hey, Nova qara. Qani? Tada. O, zo'r! Ustiga chiqib sakrayman. Vay. Vay. Telefonim qolib ketdi. Meni telefonim ustida edi-da, nimaga kerak edi o'zi? Bitta qishloq turib qo'ydik, esingdami? Dark Miner kelishdi. Ye, Mana tarafda emasmi? Mana Ha, tarafda. o'sha yoqda, o'sha yoqda. Qishloqlar rosa shovshib qo'rg'oqda ketdik. Давай boramizmi? Yangi qishloq yana. Ketdik bo'lmasa, nima qatib qoldi ekan Dark Miner. Ay, bu shuni o'tadi. Turga qoldi, uxlaydi. Ha, bo'pti, ketdik bo'lmasa o'zimiz. Ana o'yindan ham chiqib, ana nimadan ham chiqib ketdi. Ovqating yo'qmidi? Men qornim och. Yo'q, meni ham. Tamam, mayli, qishloqqa yetib borganda olamiz. Bu qishloqda bizdan boshqa hech kim yo'qmi deyman? Bilmadim, ana. Mol bor ekan, ketdik. Men yevoribman. Qo'rdingmi, qo'rmasdan? Ha, qo'limda qanaqa qovuraman? Unaqasini faqat Dark Miner bilardi. Turib uxlab yubordi. Hali uyga kirardim turgandan keyin. Qishloq qancha ekan? Nimadir paqillaganda tovush chiqdimi? Ha, bu yoqda ekansan. Yur, ketdik. Sizlar bo'lsa videoga like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar, sababi biz 2K oliy maqsad Dark Miner, Lord Craftlarning ham kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'ling, voy, gapirayotganimda tushib ketding. Temir bor ekan, o'rtoq. Temirmi? Ha, qaytishda olamiz yo hozir ko'ramiz. Ketdik, qaytishda. Ana qishloq ham ko'rindi. Videoga like bosing va obuna bo'ling. Sizlar bilan Lord Craft. Men xuddi shunaqa videoni ikkinchi qismiga chiqishga hozir. Sizlar ko'rganlar uchun rahmat. Sizlar bilan Craft Nova bo'ldi. Videoga like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar. Dark Miner bilan Lord Craftning kanaliga ссылка video kommentariyasida bo'ladi. Agar yana videoning ikkinchi qismi chiqishini xohlasangiz, videoga like bosing va obuna bo'ling. Sizlar bilan Dark Miner, Lord Craft va Nova MC bo'ldi. Ko'rishguncha xayr. Videomiz o'z nihoyasiga yetdi.